Assalomu alaykum hammaga, sizlarni kanalimda qaytib ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun biz juda ham ko'pchilik insonlarni qiynab keladigan savol mavzu haqida gaplashamiz. Bu ham bo'ladigan bo'lsa, uyqusizlik, ya'ni uyquni biz qanaqa qilib yaxshilashimiz mumkin, uyqusizlik bilan qanaqa kurashishimiz mumkin va bu uyqusizlikning sababida aslida tegida qanaqangi omillar, faktorlar yotibdi. Biz nima qilishimiz kerak? Dori ichimiz kerakmi, dori ichimiz kerak emasmi? Kimga murojaat qilishimiz kerak va birinchi o'zimizga qanaqangi yordamni bu borada berishimiz mumkin kunligini haqida gaplashamiz. Endi demak, uyqusizlik bu agarda kim shu diagnoz sifatida aytadigan bo'ladigan bo'lsak, insomniya deb aytiladi. Endi bu haqiqiy ofitsial meditsinski demak diagnoz hisoblanadi. Ana endi uyqusizlikning tagida juda ham ko'p faktorlar, juda ham ko'p sabablar bo'lishi mumkin. Birinchi o'rinda biz qilishimiz kerak bo'ladigan narsa. Demak, sizda уже 2 yoki 3 haftadan ortiq muddat mobaynida uyqusizlik bo'layotgan bo'ladigan bo'lsa, albatta bu yerda birinchi o'rinda biz nevropatologga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Nevropatolog sizni turli xil turdagi tekshiruvlarga jo'natadi, yuboradi, EG, MRT va boshqa turli xil turdagi shu anaqalarni tekshiruvlardan o'tganingizdan keyin, agardagi sizni demak bosh miya faoliyatingiz demak markaziy nerv tizimida qanaqangidir muammolar bo'ladigan bo'lsa, agarda o'sha muammolarni medikamentoz terapiya yordami, ya'ni dori darmon yordamida demak nevropatolog sizga yordam beradi va o'sha dorilarni qabul qilganingizdan keyin, olganingizdan keyin bu narsa yana joyiga tushib ketishi mumkin bo'ladi. Ya'ni inson bosh miya faoliyatini qanaqadir buzilishida ham insonda uyqusizlik kelib chiqishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi sabab bo'ladigan bo'lsa, bu albatta bu alkogol yoki hamda o'sha narkotik moddalarni, psixoaktiv dorilarni iste'mol qilish ham keyinchalik qanaqadir uyqusizlik keltirib chiqarishni biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hamda psixiatrik qanaqadir dorilar, antidepressantlar, neroleptiklar, yuki bo'ladigan bo'lsa tranquilizatorlar, boshqa turli xil turdagi dorilar ham, demak, o'sha noto'g'ri pobochni effekt qarama-qarshi aks ta'sir sifatida insonda uyqusizlikni keltirib chiqarishi mumkin bo'ladi va albatta bu mavzularni, bu muammolarni hammasi nevropatolog bilan birinchi o'rinda hal qilinadi. Lekin agardaki siz demak nevropatologga borib ko'rdingiz, nevropatolog sizda qanaqadir tekshirdi, dori-darmon qildi, lekin qanaqadir sababini, natijasini ko'rmayapsiz yoki deb bo'ladigan bo'lsa, faqatgina uyqu doriga demak o'rganib moslashib qolayotganligingizni ko'rishimiz mumkin bo'ladigan bo'lsa, albatta bu yerda demak o'sha nevrotik insomniya, ya'ni nevrotik uyqusizlikni biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bu ko'pincha o'zini nima holatda bo'ladi? Ko'pincha insonlarni, demak, mana bu yerda shaxsiy hayotida qanaqadir yechilmagan va qilishi kerak bo'ladigan, uni xavotirga, vahimaga, o'yinga solayotgan qanaqadir voqealar bo'lgandan keyin bo'lganda insonda, demak, yana shu psixogen faktorlar orqali, ya'ni psixologik faktorlar asosida yotgan, demak, uyqusizlik bo'lishi ham mumkin bo'ladi. Ya'ni ana endi bu bo'lishi mumkin depressiyaning bitta qanaqadir simptomi sifatida, depressiya degan videoyimni ko'radigan bo'lsangiz, demak, o'sha depressiya asosiy bir simptomlardan biri uyquni yoki umuman yo'qolishi yoki deb bo'ladigan bo'lsa, haddan tashqari ko'p uxlash. Demak, bu depressiyaning qanaqadir bir sababi, simptomi bo'lishi mumkin. Yoki deb bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir sizni hayotingizda siz yechishingiz kerak bo'ladigan, siz o'zini yechimini kutib turgan, yopilishi kerak bo'ladigan mavjud holat bor va ana shu holat sababli sizga bu narsa uyqu bermayapti, mana shu narsani demak yopishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Endi bu uchun nima qilish kerak? Bu uchun menda uyqu, mana uyqum yo'q, mana uyqum yo'q deb uyquga e'tibor qilishimiz kerak emas, balki ana endi teskarisi, ana shu muammoni yechishga, muammoni tezroq hal qilishga kirishimiz kerak bo'ladi. Bu demak asosiy qilishimiz kerak bo'ladigan anaqalardan bittasi. Endi haqiqatda shunaqangi yana bir pseudo insomniya degan tushuncha bor, ya'ni bu asosan ayollarda isterik nevrozdan aziyat chekayotganlarda va ko'pincha yoshi katta insonlarda bo'lishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, pseudo insomniya nima degan? Bu degani, ya'ni inson o'zi aslida uxlaydi. Inson o'zi aslida uxlaydi. Va lekin inson atrofdagilari so'raganda, yoki hattoki kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zi ham shu inson uxlayotganligiga ishonmaydi. Agardaki insonga aytadigan bo'lsangiz, "Ey, sen hozir mana bu xurra yotib yotuvding, xurra yotib uxlayotuvding" deydigan bo'ladigan bo'lsangiz, u 100% darajada inkor qiladi. "Yo'q, men uxlamayapman, men uxlamayapman, men demak dam ola olmayapman" degan tinimsiz mana shu shikoyatda demak aytishi kerak bo'ladigan bo'ladi. Endi buni tagida nima yotibdi deydigan bo'ladigan bo'lsak, buni tagida asosan qanaqadir bir shu insonni atrofdagilariga, yaqinlariga nimadir aytmoqchi, o'sha demak qanaqadir bir xohishini ana shu o'zini qanaqadir simptomiga e'tibor qilish orqali olmoqchiligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Eng qizig'i, inson o'zi o'sha uxlayotganligini o'zi bilmasligi mumkinligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu narsaga mana pseudo insomniya deyiladi. Bu asosan aytganimdek, ayollarda, yoshi katta insonlarda, demak ko'pincha holatlarda ko'rinishi yoki isterik xarakterga ega bo'lgan nevroz turlarida yoki isterik xarakterga ega bo'lgan demak insonlarda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, isteriya haqida men hali alohida videolar qilaman.
bu ham juda ham bir qiziq mavzu hisoblanadi. Albatta uni keyinchalik ko'rsanglar bo'ladi. Bir ani endi turdagi insonlar borki, bu insonlarni miyasi doimo va to'xtamsiz ravishda har doim ishlab turadigan insonlar hisoblanadi. Ya'ni bu insonlarni agardaki biz uxlagan holatlarida ham elektroensefalogrammaga kirib qo'yib ko'radigan bo'ladigan bo'lsak, uyquni fazalari unaqa chuqur emasligini va o'sha beta anaqani ishga tushmasligini, demak, to'xtamasligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va bu insonlar ham har doim uxlashga qiynalishadi va lekin ayni damda bu holat, demak, o'sha inson aniq organizmi uchun, tanasi uchun yetarli bo'ladigan holatlar hisoblanadi. Ya'ni bunaqa tipdagi odamlarga shaxsan masalan men o'zim ham kiraman, ya'ni men uyqum, demak, juda ham yengil uyqu bo'ladi. Men unaqa qattiq kuchli, demak, ya'ni otib ketsam ham nima deydi, uyg'onmaydigan insonlar toifasiga kirmayman. Men ham, demak, o'sha o'zim anaqamdan ham shu aytish mumkin. Boyga aytganimizdek, o'sha elektroensefalogramma, o'sha uyquda chuqur elektroensefalogramma qilinganida, shu menga aytishganki, ya'ni uyqu davomida men uxlayotgan bo'lsam ham, demak, meni miyam ishlashdan, anaqa qilishdan to'xtamayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, shunaqa turdagi tipdagi insonlar ham, demak, oramizda mavjud bo'lishi mumkin bo'ladi. Ana endi bu yerdagi endi bizani bu yerda nima qilishimiz kerak deydigan holatga keladigan bo'ladigan bo'lsak, o'sha stress boyga aytganimdek, demak, biz bitta holatga muammo deb qaraymiz, agardaki biz bu holatga o'sha yomon muammo stress sifatida qaraydigan bo'ladigan bo'lsak, bu holatda shunchaki biz butki bo'layotgan reaksiyamizni o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu holatda normal odatiy hol sifatida qarashimiz kerak. Misol uchun men shunaqa tiniqib maza qilib uxlamasam ham, demak, juda ko'pincha holatda yengil uxlaydigan bo'ladigan bo'lsam ham, kam uxlasam ham bu narsani muammo darajasida ko'rmayman. Shunchaki, demak, bu mana o'sha tanamni talabi darajasida deb qabul qilaman. Demak, shunga ham shunaqa deb e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Sababi endi ko'pchilik aytadi, mana 8 soat uxlash kerak, 10 soat uxlash kerak, 5 soat uxlash kerak, boshqa qilish kerak. Lekin haqiqatda bugungi kundagi o'rtacha norma 7 soat hisoblanadi. Bugungi kundagi o'rtacha norma 7 soat hisoblanadi. Lekin insonni qancha uxlashini buni uni shaxsiy miyasi hal qiladi. Ya'ni bizani miyamiz shunaqangi bir ideal va zo'r qilib yaratilganki, bizani miyamiz o'ziga nima kerak-u, nima kerak emas, necha soat uyqu kerak-u, necha soat, demak, uyqu kerak emas, qancha dam olish kerak-u, qancha dam olish kerak emas, lekin bizani miyamiz o'zi juda ham yaxshi biladi. Shu sababli, demak, siz misol uchun deylik, 5 soat uxlaysizmi? Lekin shu bilan, mana shu 5 soat uxlaganingiz bilan siz, demak, ish kuningizda, demak, kun davomida o'zingizni yaxshi his qilasizmi? Hech qanaqa qiyinchiliklarga duch kelmayapsizmi? Demak, bu siz uchun normal holat. Buni hech qanaqa voqma bir kasallik qilish shart emas. Yo'kida bo'ladigan siz 10 soat uxlayapsiz, lekin turganingizdan keyin o'zingizni yaxshi his qilasiz va boshqa ishlaringizga bemalol ulgurib, hamma narsalaringiz joyida qilayotgan bo'ladigan bo'lsangiz, bu sizni tanangiz uchun normal holat hisoblanadi. Shu narsaga biz juda ham yaxshi diqqat bilan e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Ana endi haqiqatda uxlolmasdan, haqiqatda uyqusizlikdan qiynalayotgan insonlarga konkret maslahat aytadigan bo'lsam, agardaki boya aytganimdek, birinchi o'rinda nevropatologga boramiz, kerakli bo'lgan dori-darmonlarni qabul qilamiz. Agardaki o'sha dori-darmonlar ham o'zining ta'sirini qilmayotgan bo'lsa, demak, agar o'sha haqiqatda nevrotik holatga o'tgan bo'ladigan bo'lsa, sizni hayotingizda yechishingiz kerak bo'lgan qanaqadir muammolaringiz bo'ladigan bo'lsa, uyquga e'tibor qilmaymiz, birinchi o'rinda shu muammolarni yechishga kirishamiz. Endi uchinchi holatda bo'ladigan bo'lsa, endi bu umumiy rekomendatsiya bo'ladi. Uyquni yaxshilash uchun deb aytadigan bo'lsak, demak, birinchi o'rinda biz uxlashingizdan oldin, agardaki bo'lib ham siz yoshingizdancha katta inson bo'ladigan bo'lsangiz, yarim soat yoki 1 soat umuman texnikadan uzoqlashishimiz kerak bo'ladi. Hech qanaqangi telefon, hech qanaqangi kompyuter va boshqa turli xil narsalarni ishlatmaymiz. Demak, birinchi o'rinda shu narsaga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchidan, uyqudan oldin juda ham yaxshi vanna qabul qilishimiz, demak, turli xil dengiz suvlari yoki qanaqadir foydali anaqalar bilan vanna qabul qilib, demak, dam olishimiz. Bu shu vanna qabul qilayotgan jarayonimizda turli xil turdagi o'sha tinchlantiradigan, o'sha quloqqa yoqadigan tabiat musiqalari, qanaqadir o'sha relaksatsion musiqalarni eshitib dam olishimiz kerak bo'ladi. Yokida undan ham oldin, agardaki imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, demak, tashqariga chiqib, yarim soat, bir soat aylanib, demak, sayr qilib kelish kerak bo'ladi. Demak, bu o'sha uyquni chaqirish anaqa qilishimiz uchun kerak bo'ladi va keyingi holatda bo'ladigan bo'lsa, demak, o'sha uyqu uchun javob beradigan melatonin degan modda bo'ladi. Demak, melatonin asosan ishga sekin-sekin ishga tushib boshlaydi. Qachonki, demak, butun hamma o'sha yotayotgan joyingiz qorong'i va hech qanaqa ko'zingizga quyosh emas, ya'ni quyosh yoki deb bo'ladigan bo'lsa, o'sha chiroq nur qanaqadir tushmayotgan bo'lsa, o'sha melatonin yaxshi ham ko'payishi yana ham yaxshilanadi. Shuning uchun yotayotgan joyingiz albatta qulay, o'zingizga yaxshi, to'g'ri keladigan va qorong'i bo'lishiga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Va endi shunaqa joyi bor, demak, insonni manba aktiv holatdagi, demak, aktiv kundalik davomidagi o'sha turli xil vaziyatlarga, holatlarga javob beradigan miyani qismi bor.
joy bor va inson kechqurun shu uyquga javob beradigan miyani qismi bor. Agardaki siz mana shu men hozir yotibman, men yotsam ham uxlamayapman, uyqu kelmayapti, mana nimaga uxlamayapman, mana soat 11 bo'ldi, 12 bo'ldi, nimaga uxlamayapman, soat 3 bo'ldi, nimaga uxlamayapman deb faqat o'ylaydigan bo'ladigan bo'lsangiz, sizda mana mana bittagi kundalik davomida demak turli xil turdagi holatlarga situatsiyalarga reaksiya qiladigan miyiz qismi ishlashi doimo davom etadi. Mana mana bir qism bo'shashish kerak, mana bir qism ishlamasligi kerak, mana ikkinchi qism demak o'zini ishini boshlab, demak inson uyquga ketishi kerak. Ya'ni siz ertalabdan kechgacha mana bittagi yotganingizdan keyin ham ayniqsa men uxlamayman, nima uxlamayman deb faqat mana bu narsani o'ylab, bu holat faqat mana bir qism ishlatib turadigan bo'ladigan bo'lsangiz, mana bir qism o'z-o'zidan ishga tushmasligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shu sababli uyqu haqida demak o'ylash kerak emas. Undan ko'ra boshqa, demak yaxshi narsalar albatta va shu joyda uyquni eng yaxshi chaqirtiradigan narsalardan bittasi bu kitob o'qish yoki kitob eshitish. Bu juda ham yaxshi uyquni chaqirishi mumkin bo'ladi. Mashani qalani qilganimizdan keyin albatta biz sekin-sekinlik bilan uyqumiz yaxshilanishini ko'rishimiz guvohi bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Video sizlarga yoqdi, foydali va kerakli bo'ldi degan umiddaman. Albatta kanalga o'zingizning fikr-mulohazalaringizni yozib qoldiringlar, obuna bo'linglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat.